Şunu ko'rsataversangiz, ko'rsataversangiz odamlar moslashadi. Eng katta pul topadigan xonandani sozandasi ham oddiy 100 dollarlik tabla olyapti. Lirik yo'l yo'q, hamma istiradi. Bugun katta sahnalarda sizni kam ko'ryapmiz. Siz joyingiz qayerda? Professional shoir, professional bastakor bo'lmas ekan, biz shunday ketaveramiz Lo'li bozorga aylanib. Oldin xalq tarbiyalaganda san'atkor. Hozir xalq san'atkor tarbiyalayapti. Endi paytda hokimlar bilan xalqlar bunaqa keskin bir-birini qattiq tanqid qilmasdi. Hozirgidek hokimlarning orqasidan 500 ta odam yurmagan. Odamlarni tanigan hokim. Opa qarib qopsiz-u boshingizga ro'mol o'ring. Domlalarning tarafkashlari ko'payib qoldi. Ayol kishini kaltak yeganini ham gapirishga o'tishdi. Shim kiyganini ham, ro'mol o'raganini ham, o'limiga domlalarning ishi boshqa. Ma'naviyatsiz, ma'rifatsiz yupunmiz. Oldilar to'yga borish. Isnot edi. 100 yildan keyin ham shularni eshitsiz, mana shu yerda o'ynaydi. Erkak kishi bechoralar bitta stolda burchakda o'tirgan bo'ladi. U ham bechora bir quda tarafdan kelgan. Nima faqat uyda qaynana, qaynata, kelindan boshqa mavzu yo'qmi?